bas qillaring. Men singlim hayotini xalqi bo'lganman. O'z tengiga. O go'zalni ko'zlarida qolib ketgan ko'zlarim, ketgan yo'liga termulib bizlardan izladim. Orzular yonib ketgan yuragimda shu azob, javobsiz qolgan muhabbat qilmoqda meni xarob. Yana o'sha dard, yana o'sha qayg'ular, yana sarobga aylandi o'sha nafis tuyg'ular. O'xilmay qolib ketgan xatlarimni qanchasi, ketgan kuning berkitganman sevgimiz shaharchasini. Yana o'sha